Assalomu alaykum Chimyon O'z kanalining aziz obunachilari, zoyaqindan bizga kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga juma, Saydul ayyom juma muborak va barakatli bo'lsin. Hurmatli birodarlar, akalar, ukalar, Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Progress qishlog'idamiz. Progress qishlog'i Istiqlol Shukronasi ko'chasida sotiladigan 6 sotix turar joy, shuni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningiz o'ng tomonda turgan podchastani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Sotiladigan tomorqalaring, uylaring bo'lsa, mana shu telefon raqamlarga bemalol telefon qilasizlar, reklama qilib beramiz. Vodiy bo'ylab ham boraveramiz. Chimyon O'z kanali hamisha sizlar uchun xizmatda. Mana shu mashinalar Qo'shtepa tumaniga qarab tushib ketyapti birodarlar. Mana bu yo'l Oqbuloldan kelgan yo'lda. Kelganimizda mana bu yerda mana bu do'konda metka qilamiz. Mana shu do'kondan kiramiz. Bu videoda birodarlar Qo'shtepa tumanidagi do'stlarimizga Mindon, Chimyon, Oqbulol, Gagarin va hokazo yer so'ragan birodarlarimizga Telegramlar orqali podlista qilib jo'natib qo'ysak, kimga zarur bo'lsa, inshaalloh xudo xolasa mana shu turar joyga egalik qilsa, bizdan manfaat ko'rsa, biz xursand bo'lamiz. Dokumentlari 100% turar joy. Ketdik. Birodarlar, 1 kilometr, 1,5 kilometr yurganimizda o'ng qo'lga burilar ekanmiz mana. O'ng qo'lga burilib kirganimizda telefon raqamlari ekranda bo'ladi, akamiz bilan telefonlashib kelaverasizlar. Birodarlar, mana tashqari holatdan ko'rsatib olay. Atroflari devor bilan o'ralgan. Yerlari tomorqalar sug'orish uchun mana bu yerdan ariq kelgan, ariq devondan yo'l ham bor. Bemalol suv ochib kelgan aka. Mana bu yerda endi ichkari holatini tushuntirib, sharoitlarini tushuntirib beramiz. Hop, elektr toki bor, ha? Elektr toki 24 soat o'chmaydi. Keyin bir gap. Men boya 1 kilometr debman. Birodarlar 500 metr, 1 kilometrga bormasak, mana shu yerda, mana shu yerda katta yo'l mana. Mashina o'tayotgancha katta yo'l, juda yaqin. Xudo xolasa kelajakda oz qoldi, mana bu yerlar ham asfalt bo'lib gazlar ham keladi. Tez kunda keladi aka gazam, xudo xolasa ketdik. Mana bu yerda xoli eshigi bor ekan-a. Hop, xoli eshigidan kirganimizda birodarlar atrofi mana o'ralgan. Hali qo'shni tomon shlaka blok bilan o'ralibdi mana. Quruq yer, suv bor aka? Suv bor. Ichimli suvi, ichimli suvi. Ichimli suvi bor, liniyadan tortibdi. Ichimli suvi bor. Hozir mana shu joy nechta sotik dedingiz? 6 sotikga. 6 sotik. Darvozani xohlagan joydan mana shu yerda o'rnatib, xohlasa beri burchidan, xohlasa nari burchidan. Xohlagan joydan o'zining ixtiyoriga qarab o'rnatib olaverar ekanda. Xo'p, aka bir gap. Misol kimdir kelib, sharoitini tushuntirib, ha? Narx aytilgandan keyin aka yarimini borana, 70%ini beraman. 70%ini 6 oy yoki uzoq 6 oy desa beriladimi, berilmaydi? Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi, sharoit bor, imkoniyat bor. Endi hammaning imkoniyati cho'ntagi har xilda. O'shani so'rayapman. Yer o'xtargan ham juda ko'p birodarlar, arzon, xudo xolasa bu yer mening fikrimcha arzon. Nima deydi? Qachonki o'sha nima deydi? Variantga kelishsiz, variantga o'sha nasiyaga kelishsiz, qarzdorlik uzilgandan keyin akamiz o'zlari shunday nomlarga o'tkazib berasiz. Notariusga borasiz, qarori bor yerda. Ha, yerda qarorlarni shunday nomingizga o'tkazib, notarius orqali o'zingizni xususiy mulkingizga aylantirib olasiz. Ungadir o'sha qarzingizni 6 oy ichida uzib yuborsangiz, mumkin naqd tur puli, to'g'rimi? Mashinaga, boshqa narsalarga barter bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Naqd pul orqali yoki ha, kelishiladi. Xo'p. Xo'p, birodarlar, bir asosiy narsani aytib qo'yay. Elektr toki 24 soat o'chmas ekan. Ichimli suvi yo'lda o'rtasidan o'tgan ekan aka. Ichimli suvi yo'lda o'rtasidan o'tgan. Chuchchida o'rnatasiz, shunda tortib olib kelsangiz bo'ldi ekan. Bu dokument qilish shart emas unga.
Şunda tortib olib kelib, xonadoningizni xohlagan joyiga o'rnatib olasiz. İçimli suv bilan endi batka 2 xona, 3 xona uy solingandan keyin aka. İçimli suv bilan sug'arib qo'ysa bo'ladimi, joy qoladi. Narxi qancha deymiz? Narxini aka, narxini aytaylikchi. Narxini 7000 deyapsiz. 7000 kelishiladi? Kelishiladi. 7000 dollar kelishiladi. Va endi sizlardan. Uzoq muddati 6 oyga do'r. O'shanda ham 70%, borani 50% ni to'lagan holatda qolgan 50% 6 oyga uzoqqa. Shuni aloqaga chiqsa kelishamiz. Ha, telefon raqamlar telefon qilsan, qolgani kelishiladi. Xo'p, endi Telegramingiz bormi? Telegram bor. Telegram orqali? Ha, Telegram nomeringizni bersangiz 97-lik 210 3105 telefon qilaverasiz da birodarlar. Mana qo'shimiz bilan tayyor qilsangiz mag'ri yaqin tom solyaptimi deyman-a? Navbat qilsa kerak. Aha. Qolaverar. Xo'p, birodarlar, telefon raqam ekranlaringizda telefon raqamlari telefon qilasizlar, kelishasizlar. Xudo xolasa mana shu turar joy xususiy mulkingiz bo'ladi. Mavoda mana shu yer so'raganlar, o'rtoqlaringizda, birodarlarda bo'lsa, aytdim boya, Qo'shtepa tumanidanmi? Qo'shtepa tumanidagilar ham kelib yashaydi-da, to'g'rimi? To'g'ri. Misol Oqpulol bag'i, Yoshlilinchi, Gagarin, Chimyon, Mingdon kelib yashayapti, yashayotganlar bor. O'shalarga ham Telegramlar orqali podelisa qilib jo'natib yuborsalaring, mana shu yer sotilib ketsa, olgan odam xursand bo'lsa, sotgan odam ham xursand bo'ladi. Ne biz ham xursand bo'lamiz-da. Xo'p. Bir narsani aytay, birodarlar, aholi kelib yashayapti ekan, qarang. To'rala tomonda ham aholi bor ekan. Bu tomonda ham, bu tomonda ham, bu tomonda ham. Endi aholi ko'payapti. Xudo xolasa aholi ko'paygandan keyin birgalashib, xudo xolasa gaz ham olib kelsa bo'ladi. To'g'rimi-ki, aholi ko'p bo'lgandan keyin davlat o'zi ham gaz tortib beradi. Progressda gaz yaxshi. Boshqa mahalla, tepadagi mahallalarda gazlar baland-da aka. Gazlar qishda ham pasaymaydi. Batta elektr toki ham o'chmaydi. Suv mana shu yerdan o'tgan, mana shu yerdan o'tgan. Suv mana chekka. Ha, mana. Mana shu yerdan o'tgan. Nima deysiz? Bu yerdan tortadi. Qon yo'ldan o'tganmi? 15 metr. O'sha yo'ldan o'tgan ekan suv, shunda tortib kelib olasiz. Bo'ldi. Ha, birodarlar, mana bu ikkita ko'chasi bor ekan, qarang. Bu tomondan ham ko'cha bor ekan, qaranglar. Mahalla bor ekanda, bolalar o'ynab yuribdi-yu mana. Ko'chalar mazzada. Qoching bo'lma. Aholi bor, qarang. Istalbalar qarang, istalbalar ham yangi istalbalar. Endi bu yerga birodarlar gaz kelib ko'chalar asfalt bo'lib qolsa, xudo xolasa. Bu yerga yetar joy bo'lmaydi. Nima aytasiz? Havosi bir boshqacha deb, boshqacha deb berlardi. Progress. Boyagi. 10 qo'lga burildim. Mahallani ponni aylantirib chiqyapman-da. Obunachilar ko'rsin-da.
tane yolda buydu ama bu dökeller var. Kadriniz ve kadriniz baland mısın özünüzden özünüz için kalaverse yakınlarınız için ihtiyat kılın. Unutmayın, biz yine uçuruşamız.